Eng so'nggi modeldagi kompyuterlar va boshqa barcha turdagi texnologiyalar, soatiga 350 km harakatlana oladigan poyezdlar, 100 km ko'priklar va eng baland binolar. Xitoyliklar baland binolarni 19 kunda, kasalxonalarni 10 kunda, turar joy binolarini 24 soatda qurishga erishdilar. Savdo markazlarida odamlar kartalardan foydalanishmaydi, chunki barcha xaridlar shunchaki bir qarashda to'lanadi va barcha shahardagi transportlar, hattoki chiqindi mashinalari va qurilish texnikasi ham uzoq vaqtlardan beri elektr energiyasi bilan ishlaydi. Ammo shu bilan birga Xitoyda hatto qamoqxonadagi bir kishilik kameradan kichikroq bo'lgan xonadonlar va elektr energiyasi va internet mavjud bo'lmagan hududlar mavjud. Va Xitoy o'tgan asrda ham ancha qashshoq edi. Qanday qilib Xitoy shunday qashshoq davlatdan dunyodagi eng kuchli quruvchi va investorga aylandi? Bugun hammasiga javob olasiz. Demak, miyangizda koinot rejimini yoqing, chunki koinotda bu videoni ko'rishda sizga hech kim alaqa bermaydi. Keling, video boshida Xitoy quruvchiligi haqida gaplashamiz. Sizga ma'lum, Xitoy quruvchiligi alohida bir katta mavzu. Bilasizmi, Moskva metrosining yangi Michulinskiy prospekti, Afrika ittifoqining Efiopiyadagi shtab-kvartirasi, Shri-Lankadagi dengiz porti va hatto yurtimizdagi ko'plab joylarni nima birlashtiradi? Bu hammasi xitoylik mutaxassislar tomonidan qurilganligi. Ammo Xitoy quruvchilik sohasida Afrikaning o'zidan qancha daromad oladi? Buning uchun Afrikaning butun xaritasini ko'rib chiqaylik. Shunday qilib, Nigeriyada xitoyliklar ulkan gidroelektrostansiya qurib berdi. Afrikadagi eng katta ko'prik Mozambik Xitoy puliga qurildi. Keniyada uzunligi 500 km'dan ortiq temir yo'l kuniga 700 metr tezlikda ulandi. Hatto Cabo Verde orollarida ular okeanda kichik uy-joy, to'g'on, stadion va mahalliy parlament binosini qurishga muvaffaq bo'lishdi. Endi e'tibor bering, xitoyliklar Afrikadagi qurilishdan qancha pul topishadi? 2003 yilda bu ko'rsatkich 2,5 milliard dollarni tashkil etgan. O'sha paytda bu yaxshi, lekin hozirgi kunda bu 20 barobar ko'p, ya'ni 50 milliard dollar. Nega xitoyliklar aynan Afrikadagilar bilan? Buni tushunish unchalik qiyin emas, chunki u yerda pul kam, lekin imkoniyatlar ko'p. U yerda xitoyliklar o'z mahoratlarini sinab ko'rishadi. Xitoy quruvchiligining asosiy afzalliklari nimada? Birinchidan, ular buni hammadan tez bajara olishadi. Ikkinchidan, hammadan arzonroq va uchinchidan, ular buni qarzga qurib berishadi. Endi Xitoyning tezroq va arzonroq ishlashi nimani anglatishi haqida aniq misollar keltiramiz. Hozir Xitoyda xuddi shunday temir yo'llar va metro uchun tunnellar mana shunday tezlikda qurilmoqda va barchasi og'ir sharoitlarda. Shunday qilib ular kerak bo'lsa Tibetga to'g'ridan-to'g'ri yo'l qazishmoqda. Tog'lar ichida ham bir necha ming metrlik balandlikda ham. Hattoki dengiz ostidan anchagina uzun tunnel qazish oladi. Bu yerda bilganingizdek, kislorod ham yetarli emas. Mana bu mashina esa ishni ancha tezlashtiradi. Bunday texnologiya bilan ish kuniga 10 metr tezlikda harakatlanadi va 1 kilometrga atiga 10 million dollar turadi. Ha, atiga deganimga hayron bo'lmang, chunki bu butun boshli bir katta davlat uchun atiga deyishga arziydigan pul. Xo'sh, bu narsalar arzon va tez ekan, lekin nima uchun qarzga? Men hozir aniq bir misol bilan buni tushuntiraman. 2008 yilda ko'plab sayyohlar tomonidan sevimli bo'lgan Shri-Lanka o'zining rivojlanishiga sarmoya kiritishga va yangi chuqur dengiz portini qurishga qaror qildi. Lekin o'sha payt ularda pul yo'q. Aynan mana shu sababdan hech qaysi davlat ular bilan ishlagisi kelmaydi. Endi ularning ishini kim hal qiladi? To'g'ri, xitoyliklar. Tabiiyki bepul emas, balki qarzga. Ammo portdagi rivojlanish va biznes ular o'ylagandek yaxshi ketmadi va bu foydasiz bo'lib chiqdi. Shri-Lanka esa Xitoydan ancha qarz bo'lib qoldi, lekin ularda pul yo'q. Ammo bu xitoyliklar, ularga qarzni qo'xlagan usulingizda to'laysiz. Shri-Lanka portni 99 yilga Xitoyga ijaraga berdi. 2017 yilda ular mana shu usulda qarzni to'lashdi. Xitoy usullari aniq. Amerika prezidenti Jo Adams aytganidek, davlatni zabt etishning ikki yo'li bor. Birinchisi qilich bilan, ikkinchisi vazifa bilan. Xitoy ikkinchisini tanlashga moyil. Xitoy qanday qilib oldinga sakrashga erishdi va u hozir qancha kuchga ega? Axir bilsangiz, 20 asrning o'rtalarida hamma Yaponiyaning ishlab chiqarish texnologiyasi va quruvchiligiga qoyil qolardi, lekin hammasi birdan to'xtadi. Yaqin orada Yaponiya haqida ham yaxshigina video chiqadi, shunda chuqurroq bilib olasiz. Shuning uchun videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying. Shundagi joni o'tkazib yubormaysiz. Keling, Xitoy qanday bu darajaga yetganini bilish uchun o'tgan asrning o'rtalariga qaytamiz. Atiga 40 yil ichida kambag'al mamlakat maqomidan chiqib ketishga muvaffaq bo'lgan va hozirda hayotning ko'plab sohalarida jahon statistikasini buzayotgan mamlakat Xitoy. Xitoy raketasining siri nimada? 20 asrning boshida Xitoy dunyodagi eng kambag'al mamlakat edi. U Afrika mamlakatlari bilan bir qatorda iqtisodiy ko'rsatkichlar bo'yicha dunyoda juda past, 140-150 o'rinni egallagan. Hatto juda ham kambag'al odamlarni u xitoyliklar kabi kambag'al deyishgan. Mamlakatda mavjud bo'lgan eng qimmatli narsa bu ulkan hudud va mamlakatning aql bovar qilmaydigan soni edi. 1949 yilda Xitoy Kommunistik partiyasi fuqarolar urushida g'alaba qozongandan so'ng Xitoy Xalq Respublikasi tashkil topdi. Uning birinchi prezidenti Mao Zedong bo'ldi. O'sha paytga kelib Xitoy qishloq xo'jaligi yalpi ichki mahsulotning 90% ni tashkil etadigan agrar mamlakat edi.
iqtisodiyotni modernizatsiya qilish uchun 1958-yilda Mao Zedong iqtisodiy o'sishni kuchaytirish va sanoatlantirishni tezlashtirish uchun katta saqlash strategiyasini taqdim etdi. Bu strategiya dehqonlar kommunallarga birlashishi va ularda sanoatni mustaqil ravishda rivojlantirishi, metallni yaratishi, dalada ishlash uchun asbob-uskunalar va inventarlar ishlab chiqarish kerakligini nazarda tutgan. Vaqt va kuch qishloq xo'jaligiga tobora kamayib bordi va dalalarda ishlar pasayib ketdi. Qisqa qilib aytganda bu strategiya metallurgiyaning rivojlanishi edi. Ammo kommunistik partiyada metallning xususiyatlari va po'lat ishlab chiqarish tamoyillari to'g'risida hech qanday ma'lumot yo'q edi. Shuning uchun kommunallarga rudalarni roy pechlarda eritib, ularni o'tin bilan eritish taklif qilindi. Temir ham juda past sifatli edi. Shu bilan birga bu ishda professionallarning yetishmasligi muvaffaqiyatsizlikka olib keldi. 1959-yildan 1961-yilgacha mamlakat kuchli ocharchilikni boshdan kechirdi. Natijada 20-dan 40 million kishigacha odam halok bo'ldi. Aholida ocharchilik boshlangandan keyin har yili qushlarga qarshi kurash boshlandi. Bu o'z-o'zidan ekologik muvozanatni buzilishiga va hasharotlar populyatsiyasining ko'payishiga olib keldi. Hosildorlik ko'rsatkichlari partiya amaldorlari tomonidan yuqori baholandi va hosil aslida kam ekanligi aniq bo'lgach, don dehqonlardan tortib olinib, ochlik va o'limga olib keldi. Mao Zedongning bu strategiyasi orqali Xitoy hattoki SSR bilan ham yomon bo'lib qoldi. 1976-yilda Mao Zedong vafot etgandan so'ng Deng Xiaoping hokimiyatga keldi. U bilan Xitoy iqtisodiyoti mo'jizasi yuz berdi. Deng Xiaoping Xitoy iqtisodiyotining rivojlanishi uchun shunday qildi. O'zining ham fikrlari bilan islohotlar va ochiqlik kursini o'tkazishni boshladilar. Islohotlar puxta va uzoq vaqt davomida ishlab chiqilgan. Xitoylik olimlar dunyoning deyarli barcha mamlakatlariga sayohat qilishgan. Dunyoning ko'plab mamlakatlari AQSh, Yugoslaviya, Ruminiya, Chexoslovakiya va SSRning tajribasi o'rganildi. Boshqa mamlakatlarning tajriba orttirgan Xitoy davlat va xususiy manfaatlarni o'zida mujassam etgan o'z modelini ishlab chiqdi va amalga oshirdi. Bulardan bittasi 1978-1984-yillarda qishloq tumanlariga yaxshigina yordam bo'ldi. Dehqonlar o'z mahsulotlarini davlatga belgilangan narxda sotishdi. Dehqonlarga bundan tashqari o'zlari mustaqil ravishda ishlash ruxsati berildi. Buni ortidan 1984-yilda bozor iqtisodiyoti shakllana boshladi. Tadbirkorlarga yo'l ochildi. Xitoyning G'arb bilan munosabatlari yaxshilandi. U Britaniya va Portugaliya bilan shartnomalar imzoladi. Unga ko'ra, Gonkong va Makao ilgari Yevropa mustamlakalari maqomiga ega bo'lgan bo'lsa, ular Xitoy nazorati ostiga o'tdi. Deng tomonidan olib borilgan siyosat Xitoyni xorijiy investitsiyalar uchun ochdi. Mamlakat iqtisodiyotni rivojlantirish uchun pul oldi. Dunyo esa Xitoylik pulga muhtoj bo'lgan arzon ishchi kuchiga ega bo'ldi. Bugungi kunga qadar Xitoy hukumati qashshoqlikka qarshi kurashish uchun ham ko'p qarorlar qabul qildi. Quyidagi islohotlar xalq hayotining yangi sohalariga ta'sir qila boshladi. Irrigatsiya loyihalarini subsidiyalash boshlandi. Yo'llar qurilishi va suv quvuri tarmoqlarini yaratish moliyalashtirildi. Turmush darajasi past bo'lgan qishloqlarga moliyaviy yordam ko'rsatildi. Buning natijasida kambag'allar soni asta-sekin kamayib bordi. Iqtisodiy islohotlar Xitoyda turmush darajasini oshirdi va 2021-yil boshida Si Szinpin Xitoyda qashshoqlik tugaganini rasman e'lon qildi. Agar 1978-yilda xitoyliklarning 82% ushbu qashshoq toifaga kirgan bo'lsa, 2020-yil oxirida bu ko'rsatkich 0 ga tushdi. 1978-yillarda Xitoy 6.9 milliard dollarlik tovarlarni eksport qildi. 20 yildan so'ng esa eksport 26 baravarga ko'payib, 154.8 milliardga yetdi. 2021-yil yakunlariga ko'ra, Xitoy 3.5 trillion eksport hajmi bilan dunyodagi eng yirik eksportchi bo'ldi. Bu 1976-78-yildagidan 507 baravar ko'p. 1990-yillardagi Xitoyning iqtisodiy tuzilishi hozirgiga nisbatan sezilarli darajada o'zgardi. 20 asr oxirlarida Xitoy eksportining katta ulushi kiyim-kechak va to'qimachilik egallagan bo'lsa, 2019-yil oxirida eksportning deyarli yarmi mashinasozlik va elektronikaga to'g'ri keladi. Ekraningizda Xitoy eksporti 1992-yilda va 2019-yildagisi bilan taqqoslangan. Shunday qilib Xitoy 50 yil ichida ochlikdan azob chekayotgan agrar davlatdan dunyoning eng iqtisodiyoti rivojlangan, dunyodagi eng yirik eksportchi va yangi texnologiya sohalarining yetakchisiga qadar uzoq yo'lni bosib o'tdi. Ta'lim darajasi bo'yicha mamlakatlar reytingida Xitoy 2020-yilda 24-chi o'rindan 2021-yilda 22-chi o'ringa ko'tarildi. 1982-yilda savodli aholi 66% edi. 2018-yilga kelib bu ko'rsatkich 97%gacha ko'tarildi. Shuningdek, Xitoy ilm-fan uchun xarajatlarni oshirmoqda. 1996-yilda hukumat tadqiqot va ishlanmalariga yalpi ichki mahsulotining 0.156%ini, 2020-yilga kelib esa 2.4%ini sarfladi. Natijada, texnologiya patentlari soni bo'yicha
AQSh, Yaponiya va Germaniyani ortda qoldirdi. Mana nima uchun bilim uchun qilingan sarmoya eng yaxshisi deb aytiladi. Xitoy ilm fanni talab qiladigan sanoat va yangi energetikani rivojlantirishga pul tikmoqda. U yashil energiyada ishlatiladigan metallarni qazib olish va qayta ishlashda yetakchi o'rinni egalladi. Mamlakat batareyalar ishlab chiqarishda ishlatiladigan litium, kobalt va nikelni qayta ishlashda 40-80%gacha nazorat qiladi. Noyob tuproq metallarini qazib olishda Xitoy jahon ishlab chiqarishning ishonchli 60%ini egallaydi. Kongo Demokratik Respublikasi kobalt qazib olishda yetakchilik qilmoqda, ammo bu yerda bitta nuqta bor. Kongodagi eng yirik kobalt konlari Xitoy kompaniyalari tomonidan nazorat qilinadi. Xalqaro energetika agentligining hisob-kitoblariga ko'ra, kobalt tanqisligi 2025-yilda paydo bo'ladi va xuddi shu prognozlarga ko'ra, litium va nikelga talab ko'payadi. Xitoy yarim o'tkazgich chiplarni ishlab chiqarishda ham yetakchilikni qo'lga kiritmoqda. Agar 1990-yilda yarim o'tkazgich sanoati umuman mavjud bo'lmagan bo'lsa, 2021-yilda mamlakat global chip ishlab chiqarish bozorining 15%ini egallagan. Prognozlarga ko'ra, 2030-yilga kelib uning ulushi 24%gacha ko'tariladi. Buni dunyodagi eng yirik yarim o'tkazgich ishlab chiqaruvchisiga aylantiradi. Xitoy nafaqat rivojlangan, balki rivojlanayotgan mamlakatlar bilan ham savdo-sotiqni kuchaytirmoqda. Bu aytganimdek, Afrika uchun Xitoy katta yordam ko'rsatyapti. Afrikaga hozirgi kunda katta pul ajratyapti. Agar 2000-yilda Xitoy Afrikaning faqat 3 mamlakati uchun yetakchi yetkazib beruvchi bo'lgan bo'lsa, 2019-yilda u butun qit'ada ustun mavqega ega bo'ldi. Xitoy tovarlarini Afrikaga eksport qilish qiymati 2000-yillarda 5 milliard dollardan 2019-yilda 110 milliard dollarga ko'tarildi. Va bu bir tomonlama harakat emas. Afrikadan ham Xitoyga eksport 2000-yillarda 4.9 milliarddan 2019'da 80 milliardgacha ko'tarildi. Xitoy Afrikadagi infratuzilma investitsiyalarining 25%ini ta'minlaydi va Afrika hukumati va xususiy kompaniyalar uchun asosiy kredit manbai hisoblanadi. 2019-yilda Xitoyning Janubiy Afrikaga to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalari 6 milliard dollardan, Kongo Demokratik Respublikasiga 5.5 milliard dollardan, Angola va Zambiyaga 2.8 milliard dollardan oshdi. Xitoyning Afrikaga yordami tushunarli. Qit'a aholisi tez sur'atlar bilan o'sib bormoqda va 2050-yilga kelib hozirgi 1.46 milliard kishidan 2.48 milliardga ko'tarilish kutilmoqda. Shu bilan birga Afrikada qashshoqlik darajasi pasayadi va hozirgi 35 dan 6.5%gacha kamayadi. Natijada Xitoy hamma pullarini foiz bilan qaytarib oladi va anchagina rivojlangan sodiq sherikka ham ega bo'ladi. 2001-yilda Xitoy Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'ldi va tashqi iqtisodiy aloqalarni faol rivojlantirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Bu tashqi iqtisodiyotning shakllanishida katta rol o'ynadi va Xitoy tezda global bozor darajasiga ko'tarildi. Shuni ta'kidlash kerakki, 2020-yil yakunlariga ko'ra jahon pandemiyasiga qaramay mamlakat yalpi ichki mahsulotda 100 trillion yuandan oshdi. Xitoy bu bilan to'xtab qolish niyatida emas, mamlakat keyingi 100 yillik uchun rejalar tuzib qo'ygan va buni bajarish niyatida. Biroq 3 global muammo hokimiyat tepasida. Birinchisi, o'sha hamma bilgan Xitoyda odam sonining o'sishi. Prognozlarga ko'ra 2049-yilga kelib Xitoyning mehnat resurslari tugashi mumkin va aholi ishsizlikdan qiynaladi. 2021-yil 31-mayda Xitoy aholisiga 3 nafargacha farzand ko'rishga ruxsat berildi. Ammo muammo shundaki, bugungi kunda mamlakat aholisi katta oilalarni yaratishni xohlamaydilar. Bunga sabab esa ovqatlanishga, ta'limga, davolanishga yangi moliyaviy investitsiyalar kerak bo'ladi. Bu esa mamlakat foydasiga ishlamaydi albatta. Sotsializmni shakllantirish yo'ldagi ikkinchi muammo bu energiya manbalarining yetishmasligi. Xitoy neft, tabiiy gaz va ko'mir sotib olishni afzal ko'radi. Mamlakatdagi neft zaxiralariga qaramay, ularni qazib olish katta mablag' talab qiladi, chunki konlar yer ostida chuqur saqlanadi. Samoviy imperiyada yiliga 200 million tonna neft qazib olinadi va qo'shimcha ravishda yana 540 million import qilinadi. Uchinchi va muhim muammo ekologiya. Xitoy energiya manbalarining taxminan 60%i ko'mir bo'lib, u qazib olish va qayta ishlash jarayonida atrof muhitni ifloslantiradi. 2060-yilga kelib Xitoy hukumati atmosferaga nol emissiya erishishni rejalashtirmoqda. Ammo faqat boshlangan dastur o'z samarasini bera oladimi yoki yo'qmi, tadqiqotchilar hali bashorat qilib ko'rganlari yo'q. Xitoy hozirda nominal yalpi ichki mahsulot bo'yicha AQShdan keyin 2-chi o'rinda turadi. Sotib olish qobiliyati pariteti bo'yicha esa 1-chi o'rinda. 2000-yillarda Xitoy dunyodagi eng tez rivojlanayotgan davlat edi. 2001-yilda Xitoy yalpi ichki mahsuloti 10 trillion yuandan sal kamroq. 2022-yilda esa bu ko'rsatkich 121 trillionni tashkil etdi. Ya'ni o'sish 12 barobardan ko'proq edi. Mana shu joyda sizni biroz qiynayman. 1 dollar 726 yuan tashkil qiladi. Kommentariyada 121 trillion yuan nechchi dollar bo'lishini yozing. Aslida bu savolni so'ngda bermoqchi edim, lekin qarasam 1 yuan 1700 so'mni tashkil qilar ekan. Endi o'ylang, bunaqa sonni menimcha kalkulyator ham hisoblamasa kerak. A bo'ldi, Xitoyga qaytamiz. Hozir keling, sal hisob-kitoblardan chalg'ib,
Xitoyning eng noyob uskunalari haqida gapirib beray. Hozir sizga aytib bermoqchi bo'lgan uskunalarimdan keyin siz nima uchun Xitoy bunchalar tez ishlashini bilishingiz mumkin. Mana bu Xitoyning haqiqiy monstri. Mashina 1000 tonnalik beton to'sinni ko'tarib, bir ko'prik tayanchidan ikkinchisiga 40 metrgacha cho'ziladi va uni o'zi o'rnata oladi. Rod Zipper hech qanday murakkab muhandislik ishlarini bajarmasdan beton to'siqlarni qayta tartibga solishga qodir. Mashina shunchaki to'siqni ma'lum masofaga siljitadi. Shu bilan birga chiziqlar sonini yoki ularning kengligini o'zgartiradi. Tez, arzon va samarali ishlaydi. To'liq avtomatik ravishda g'isht to'kuvchi inson aralashuvsiz ishlashga qodir. Robotning ishlashi soatiga 225 g'ishtni tashkil etadi va bu o'rtacha g'isht teruvchidan taxminan 4 barobar ko'p. Shu bilan birga robot qurilmasi hayratlanarli darajada sodda. Aslida bu og'ir yuklar uchun texnikaga o'rnatilgan gidravlik qo'l manipulyator. Robotning ichki tizimlari zamonaviy 3D printerlar tomonidan ishlatilganlarga o'xshaydi. Xitoyda bunday mashinalar juda ham ko'p. SpaceX jahon yetakchiligiga da'vo qilmoqda. Bu albatta AQShga yoqmaydi. Xitoy hozirda Amerika bilan raqobatbardosh bo'la oladigan davlat. Kommentariyada Xitoyning eng kuchli hozirdagi brendini va aynan Xitoy ishlab chiqargan qaysi mashina sizga yoqishi haqida yozing. BMW va Mercedes bu umuman boshqa masala. Hozir faqat Xitoy ishlab chiqargan brend va mashinalar haqida yozing. Shaxsan men o'zimga Mi brendi va Avatar mashinasi yoqadi. Bu mashinani tezroq olishim uchun kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'ying. Hozircha xayr.